Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimizning mehmonlari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan juda ham xursandman do'stlar. Stol-stullar, kateterlar narxlarini so'ragan obunachilarimiz bor edi. Xudo xolasa talab aspektlari binoan. Sizlarga video rolik tayyor taqdim etyapman. Avvalo manzilda aytib o'tsam, Farg'ona ma'lumotlaringizlar bilishadi, daraja Anjonlar ham bilishadi, mana bu yer. Kombinat buyum bozori. Hamma biladi. Lüks mebel mana bu yerda. Telefon raqamlari, to'liq ma'lumotlar, narxlar bilan xudo xolasa sizlar tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'lib bizni qo'llashda davom etasizlar degan umiddaman do'stlar. Qani video roligimizni boshlaymiz. Qadrdonlar, men ilk ko'rsatib o'tadigan buyumimiz bu yosh bolalar uchun kachel ekan bu. Bu narxi necha bo'lar ekan? Bu narxi 250 ming so'm. 250 ming so'mda kami bor. Kami bor. Qanaqa beramiz, xudo xolasa? Dastavkasi qanaqa bo'ladi? Shahar ichida dastavkaga beramiz. Marg'ilon shahariga dastavka bepul. Yo Farg'onaga ham qilib beramizmi? Qilib beramiz Farg'ona. Farg'onagacha dastavkasi bepul, xudo xolasa Farg'ona shahargacha-da endi, viloyatdasiz. 250 ming so'm narxi. Xo'p, keyingi ko'rsatib o'tadiganimiz stol-stullar jamlanmasi ekan. Bu 8 tali ekan-a bu? 8 tali stol-stulimiz. Qatta ishlangan materiali qanaqa ekan buni? Materiali koreyskiy seriyada bo'lgan, plastmassa. Issiq, saratonda, qishda, qor yomg'ir, muzlamada turaveradi. O'zgarish bo'lmaydi, xolisa turaveradi. Narxi 5 million so'm. Narxi 5 million so'm. Undan kami bor. Kami bor, kamini qilib beramiz, xudo xolisa. Mana endi mo'lari fasonlari boshqacha, material bir xil bo'ladi. Material bir xil, fasonlari, shakllari boshqacha ekan. Bunisi tumalar ekan, necha bo'lar ekan bu? Bu narxi 7 million so'm. Bunisi 7 million so'm ekan, xudo xolisa. Kami bor. Keyingisi bu 6 talik ekan-a buni, mana uni 6 talik rangi ochiqroq ekan. 3 million 200 ming so'm bu, kami bor buni ham. Kami bor. Xudo xolisa, bu endi oshxonaga asnavnoy ugaloy ekan. Bu necha pul bu? 1 million 600 ming so'm. 1 million 600 ming so'm. 3 ta tumbasi bormi yoki 2 ta? 2 ta tumbasi bor. Bizini ugaloyga. Xo'p, mana bu yerda kattaroqlari bor ekan. Bunisi necha pulmi kattasi endi? 2 million 800 ming so'm. 2 million 800 ming so'm. Narigicha ekan. Bular bir xil ikkalasi. Ikkovsi ham 2 million 800 ming so'm. Kami bor. Endi bu qatta ishlar aka, o'zimizda qilinyaptimi? O'zimizni Marg'ilonda mahsulot, xudo xolasa. Mana bu yerda kreslo, divan kreslo bor ekan. Bunisi necha pul ekan mana bu? Bu 2 million 600 ming. Bu 2 million 600 ming so'm. Kami bor, xudo xolasa. Bu yerda mana yog'ochdan bo'lgani bor ekan stol-stullarimiz. Yog'ochdan bo'lgan, Toshkentda ishlangan, materiali yong'oqdan bo'lgan. Ha, yong'oqdan bo'lgan-a bu, chidamli. 1 million 600 ming so'm. 1 million 600 ming so'm, 6 ta stol-stul. 6 ta stuli bor, o'zi bitta stol yong'oqdan tayyorlangan, xudo xolasa. Sifati yaxshi. Bu yerda endi mana arzonrog'i bor ekan-a bu yo qimmatroqmi? Aynali. Aynali ekan. Men arzon deb bilaman. Bu necha pul ekan bu? 1.5 million. Bu 1.5 million so'm. 4 kishilik, 4 ta stuli bor. Mana marojnoxonaga olaman deyotganlar bo'lsa mana hozir. Bu necha pul? 750 ming so'm. Bu 750 ming so'm. Usti akrildan bo'lgan, suvshimaydi bu. Xo'p, buni 750 ming so'm deb nari kalishniklarni ham bir qator aytib o'tinglar aka. 4 tali kalishnigimiz 750 ming so'm, 6 talilarimiz 900 ming so'm. 900 ming so'm. Oqlar, ranglari bir xil, rang shtugun bilan nimani aytib o'tdingiz hozir? 4 tali 750 ming, 6 taligi 900 ming so'm, ranglari bor, xudo xolasa. Akamiz bilan bog'lanib ko'rasizlar. Xo'p, mana endi bu Oborotni bor tilga o'xsa ham bo'ladi. Basendan chiqqanda palmantayda yotadigan kravat tipi. Bu necha pul bu narsa ekan? Bu 1 million 200 ming so'm Turkiyaniki. 1 million 200 ming so'm Turkiyaniki. Mana uni 6 taligi necha pul aka? Yo o'sha 6 taligimiz 1 million 800 ming. 1 million 800 ming so'm bu temiri qattiqroq ekan-a bu. Profildan yasalgan ekan, bitta yullari bor. Xudo xolasa umr uzoq qattiqroq narsa ekan. Bitta akamiz mashina rosa so'rovlar, kachelilar mana aka. Spetsialni sizga xudo xolasa. Bu narxi necha pul ekan? Narxi 3 million so'm. Pashtaxonali. Pashtaxonali 3 million so'm. O tabiat qo'ynida dachaga olib borib kelsa yotgani juda bir ma'qul narsa ekan-da. Buni kami qanaqa aka? O'zim qiziqib qoldim ochig'ini aytsam. Buni kami 2 million 650 ming so'm. 2 million 650 ming so'm qilib beramiz, xudo xolasa. Keyingisi ixchamroq ekan-a bu. Bu puli bir xil ikkalasi. Puli bir xil. Buni hali funksionalmi bu? Baqa-baqa yopib. Bo'ladi, bo'ladi.
arkası yotadigan. Arkası yotadigan. İkki tomonli matras. Aha, ikki tomonli matras bo'ladigan. Puli bir xil buni. Ya'ni ixchamroq bo'lsa, kichikroq bor ekan. Ixchamroq Koreyan ekan. Bu 6 million so'm bu. Ha, Koreyski bu qimmatdan ekan bu. Batareyasi bor. Solishni batareyasi bor. Ha, keyin o'rtada diyoda bor, kechqurun yonadi. Ha, o'ziniga o'zini yoqadi xolos. Mana mana bu. Solishni batareyasi. Batareyasi. Mana bitta diyoda bor. Aha. Diyoda yoqsa mana bitta yonadi. Yonadi-ni. Bu 6 million so'm Koreyadan kelgan. Ben o kop gitmezsem, ben şimdi görsedeyelim. Bu ne için bilek ya bu? Bu arkeli ikerçelerimiz 3 milyon 800 bin insan. 3 milyon 800 bin insan. Bu ne kadar dikiyor ki bu kariyerden taşkara kadar dikiyor? Hıhtay dikiyor. Hıhtay denkiler de. Bunlara uzunmuzda işin engeller bas bu ne? Tabrişni Hıhtay. Garantiyası var mı ki? Garantiyasını verilen Hıhtay halesi. 250 kilo geçe yükü tara. 250 kilo geçe yükü tara. O bunu çiçeği ki? Bitler 3 milyon 800 bin insan. 3 milyon 800 bin insan. Azra fasonda farkı var gene bu bileni. Akalar bugünkü ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan narsalarimiz shulardan iborat edi. Akamizning telefon nomerlarini qoldiraman. Xudo xolasa Telegram bor nomerlarini qoldiraman. Telegramdan aloqaga chiqib akamiz bilan to'liq ma'lumotlarini, narxlarini, dastavka xizmati bor deyaptilar. Imkon qadar klikdan ham savdolashib, dastavka qilib yetkazib berish xizmatlari bor Xudo xolasa. Sizlarga o'sha yaxshi samimiy tilaklarimni bildirib olaman. Sog'lik, tinchlik, xotirjamlik sizlarni hech qachon tark etmasin. Omadlayını versin.